Beshta. Beshta. Shunaqa qayratga ularmi, boshqasi yo'q. Lo'li kapaga urmaymizmi? Men maqtana olaman. Beshta urgandan keyin maqtanish kerak. Qayratga молодец, lekin bizni bolalar hali kungi beshta uchun kasoschami bir narsa o'ynatib berishdi endi o'zlaricha. Mbappe 3 urdi. Mbappe 3 urdi. Mbappeni ikkita o'yinda 5 uribdi. Ikkinchi 5 ash uchun. Haqiqatda bu tashbaqa ham qattiq o'ynayapti. O'zi bir sezonni boshidan beri bir 27 tacha bo'lib qoldi goli. Nechta urib ekan bu sezon deb hayron qolyapman. Rodrigo jicha ko'proq o'ynashi kerak deb tuyulmayaptimi sizlarga? Menga shunaqa tuyulyapti. Jicha sal ko'proq o'ynashi kerak deb tuyulyapti baribir. Arda Güler ham yaxshi joy-joyiga tushyapti. Mbappeda endi aytmasam tepkani gol urardi. Ammo bitta тупой roq oshnangiz bo'lgani yaxshida oldingizda. Aytyapti, oshna o'tgan hafta haligi JLO ham birinchi Qozog'istonga kelib, keyin bu yoqqa keluvdi. Real ham bu hafta keladimi Toshkentga deyapti. Yo'q, Namanganga, Navbahorga kelar ekan. Bir biletlarni surishtirib baqchi deb ishga solib qo'ydim.